Hozir bu yerda mashinalar ko'p ekani. O'shaning uchun Qo'qon blogerlarini mashinalarga o'xshatamiz obrazlariga. Nima deysan? Yo'q, yaxshi fikr. Ketdik. Demak, biz boshladik. Kimga o'xshatyapsan endi sen? E, manimcha bitta odamga tushsa kerak, san ham o'shani o'ylayapsan. Shunaki. Shefim, shefim. Ha, haligi uzun paltolar. Shefim sizga. A buni o'ylanib o'tirish kerak yo'q. Точно yo'q. Aniq. Soqachilarki. Soqa qiladiganlar. Da, bizniki. Da. Ana. O, вообще eski yo'q bu. 61-yilda chiqqan ekan. 61-yil bo'lsa taqsirda mana. Rublari ham chiqadi. Боковойlar, ana поворотныйlar, suvuri. Sani xayolingga ham o'sha keldimi? Manimcha o'sha. 1 2 3. Shun bolalar. Kichkinagina. Necha? Biz bu mashinani o'zimizni jamoadosh Yorqinjon deb topdik. Topdik, topdik. O'zi bu ham jicha kichkinada, Yorqinjonga bundan kattasi yo'q ekanda. Men xayolimga faqat bitta narsa kelyapti. Nima? Qo'qonda. Hazillashdim, Qo'qonda emas, Toshkentda.